Ana halam. Endi. Ana halam. Endi. Ana halam, palvonniki. Ramzonniki halam. Ana halam, palvonniki. Ramzonniki halam. Ana halol. Endi. Ana halol, palvonniki. Ramzonniki halol. Ana halol. Endi. Ana halol, palvonniki. Ramzonniki halol. 10 ming emas, sal bir ko'paytirsa uzoqdan kelyapti palvonlarim. Ramzidan kurashyapti Samarqanddan kelgan. Men senga shu kurashni aytdim, aytmadim. Ramzi shunga turib olish Ramzi. Qo'y, qo'y, qo'y. Qo'y, olish. Alon, shu bacha chaqiringlar. Bidra kur, bidra, qochirma. Bidra. Ana halol, palvonniki. Ramzonniki halol. Ramzonniki halol. Ana Ramzidan bittani halol berdi, xudo xolosa. Endi ikkinchi kurashni ham ko'ramiz hozir. Mana Ramzidan yana chiqyapti. Dadasi ham yonida. Ramzidan sherigi. Ana Ramzidan yana kurashyapti. Ana halol. Halol. Halol nas qo'yur. Halol bo'lyapti, aka. Aylantir bol. Balish bo'lsa. Olish. Ana halol. Endi halol aka. Ramzidan da halol bo'lsin. Ye gavi, Ramzi, bitta qarab qo'y endi, nima deysan? Ye gavi, Ramzidan. Ramzidan kurashga chiqdi mana. Hozir Ramzidanni ham kichini ko'ramiz. Azimjon palvon. Lazati qancha? Lazati 10 ming. 50 ming. Ramzidan palvon mana kurashyapti. Ramzidan bos tikka turib. To'xta, to'xta. Ramzidan kurashyapti. Ramzi tikka turib olish. Qatirib olish Ramzidan yotib olmay. Qatirib olish. To'xta.
6 yaş. İki kol kaçla. Şlar Ramzi'de. O? Tohta, tohta, tohta. Ramzi'de. Tohta. Şaşma, millet yok, millet. Tohta, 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 kuran. Şaşma ya. Ramzi pilçamı çek. Oğlan, tamam. Kuran. Kuran. Turup işler, turup, Ramzi. Ya palvan, adam yönetim zaten. İki kol verin. Kol ver, yine bir kol, ahri bir kol ver. Dünyan ki. Ramzi, bu kol buraya bak git. Ha, ha. Ha, indi işler. Ha ha ha. Ha. Yaxshi kurashyapti Ramzi bilan. Ikkalasi ham yaxshi kurashyapti. Raqibi Yakkabog'dan. Palonchi, Azbek palon. Bu ham yaxshi kurashchi ekan. Ha, ha. To'xta. Zaparovka qo'y. Ramzi. Azbek senim. Azbek palon bilan Ramzidan palonlar kurashyapman. Ha ha. Tohta. Ramzidek Neçe buldu palonçalarımız ki? Zat olmadı Ramzi'den. Yaxshi kurashchi kurashyapti.